Arabistan yarım orali, xususan Makka-i Mukarrama yer sharining demak quruqligining markazida joylashgani hammamizga ma'lum va mashhur. Bu narsani hatto zamonaviy ilm fan ham isbotladi va tasdiqladi. Masalan, bu haqda Alloh taolo Qur'oni Karimda Shuro surasining 7-oyatida marhamat qilgan. Eslab qolamiz, qaytaramiz. Shuro surasining 7-oyati. Yozib qo'ysanglar ham mayli. Alloh taolo aytadiki, astaizu billah وكذلك اوحينا اليك قرانا عربيا لتنذر ام القرى ومن حولها. Yana oyatning davomi bor. Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, shuningdek biz sizga arabiy bo'lgan Qur'onni vahiy qildik. Nima uchun? لتنذر ام القرى ومن حولها. Umm al-qura bu qishloq va shaharlar onasi deb tarjima qilinadigan demak, so'z bu atoqli so'z bo'lib, Makka-i Mukarramaning bir nomi. Makka-i Mukarramaga Ummul Qura ham deyiladi. Shahar va qishloqlarning onasi degan, markazi degan ma'noda. O'sha ona hamda demak, o'sha markaz, asos degan ma'nolari ham bo'lgani uchun. Demak, biz sizga Qur'oni Karimni nozil qildik. Makka-i Mukarrama aholisini, demak, ogohlantirishingiz uchun, ya'ni chorlashingiz, da'vat qilishingiz uchun. Bu oyatni keltirishimizga sabab bo'lgan nuqta va man havlaha va Makka-i Mukarramaning atroflarida yashaydigan insonlarni ham ogohlantirishingiz uchun. Ana bu oyatni demak, mufassirlar, hatto hozirgi zamonaviy olimlar, hatto musulmon bo'lmagan olimlar ham o'sha arab tilini biladigan bo'lsa, shuni sinchiklab o'rganib ko'rib turib, tan berib, e'tirof qilib, ajablanib turib aytadilarki, bu mo'jiza. Bu Qur'oni Karimning ilmiy mo'jizasidan boshqa narsa emas. Ya'ni bu yerda ochiq-oydin Alloh taolo aytib turibdi. Ya'ni Makka-i Mukarrama va uning atrofidagi insonlar. Atrofi deganda qisqacha tushunmasligimiz kerak, ya? O'sha masalan Makka-i Mukarrama bo'ladigan bo'lsa, atrofi shunchaki bir kichkinagina joy emas. Umuman yer shari. Uni atrofi, masalan yer sharining ichidami? Bu joy Makka-i Mukarrama yer sharidami? Bitta nuqtami? Uni atrofi yer shari bo'ladimi? Maksimum ma'noda? Demak, buni maksimum ma'noda tushunishga hech qanday monelik yo'q ekanini ham alohida ta'kidlashadi. Demak, Makka-i Mukarrama yer shari quruqligining markazida joylashganini Alloh taolo Qur'oni Karimda ham aytib, ishora qilib o'tgan ekan.